Xabaringiz bor, O'zbekiston Respublikasi Prezidenti huzuridagi Davlat xizmatini rivojlantirish agentligi tomonidan intellektual jihatdan salohiyatli va faol fuqarolik xizmatchilari uchun joylarda kelajak liderlari klubi tashkil etilgan. Navbatdagi lavhada Surxondaryo viloyatida faoliyat olib borayotgan kelajak liderlari klubi a'zolarining dunyoqarashini kengaytirish va ularda shaxsiy rivojlanish pozitsiyasini shakllantirishga yo'naltirilgan seminar-trening tafsilotlari haqida muxbirimiz so'z yuritadi. Yosh liderlarning mustaqil tashabbusi bilan muntazam tarzda o'tkazib kelinayotgan geopolitik tahlil loyihasida strategik jihatdan rivojlangan dunyoda asosiy iqtisodiy va ijtimoiy ko'rsatkichlar bo'yicha yuqori reytinglarda turuvchi davlatlarning rivojlanish strategiyasi, taraqqiyot omillari tahlil etilib, muvaffaqiyatlari o'rganilmoqda. Bugun Surxondaryo viloyati kelajak liderlari klubi har hafta juma kuni o'tkaziladigan geopolitik tahlil loyihasini o'tkazdik. Bunda biz Kuba davlatini ko'rib chiqdik. Bunda biz Kubaning iqtisodiy, ijtimoiy, siyosiy va barcha sohalarini jahonda tutgan miqyosi, o'zining tarixi haqida ma'lumotlarga ega bo'ldik va uning O'zbekistonga taqqoslaganda qanday rivojlanish strategiyalari mavjud ekanliklarini o'rganib chiqdik. Dunyo davlatlarining iqtisodiy, ijtimoiy, siyosiy holatlarini o'rganish o'zimizning iqtisodiy, ijtimoiy hayotdagi qo'llaydigan bilimlarimizni yanada oshirishga xizmat qiladi. Bugunga qadar dunyodagi eng rivojlangan davlatlardan bir qator bo'lgan Singapur, Amerika Qo'shma Shtatlari, Angliya, Buyuk Britaniya kabi ko'plab davlatlarni siyosati hamda iqtisodi bilan tanishdik va bundan keyin ham ushbu loyihamiz yuqori saviyada davom etishiga harakat qilamiz. Yosh liderlar ishtirokidagi treninglar mobaynida normativ huquqiy hujjatlarni o'rganishga yo'naltirilgan siyosiy sharh loyihasi ham yo'lga qo'yilgan. Ma'lumot uchun iqtidorli yoshlar orasidan yangi avlod zaxira kadrlarini shakllantirish maqsadida tashkil etilgan kelajak liderlar klubi a'zolari, shuningdek, hokim bilan bir kun, davlat fuqarolik xizmatchisining dublyori, davlat xizmatini rivojlantirish agentligida bir kun kabi loyihalarda ishtirok etib, davlat organlari va tashkilotlari rahbariga biriktirilib, stajirovka ham o'tashmoqda.